Sen Kaştan kimlerden ki? varyantları bana kele. Hakiki gümbüllegen, tırsıllegen varyantları. Halaka. Bana karıyla kulağa Adam alalım. onu koydu yaş görüyor ya oluyor diyor. Mazakalı bakamayın diye insan mı koyuyor ki? Alkeler birinci korunge boğaz solu koylarımızı velikelleri geldi. Sizlerge bugün Şerzad Bey'de Koraz'dan iki partiye görsatağımız. O da nayabları ve güzellerini görsatağımız. Videolarımızda bitti bitti like bas besler. Bugün 16. dekabr hafta günü ge bugün şembe. Bugünkü video roligimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textilda oldigi o'sha arzonchi Sherzod beyda ko'rasiz. Sherzod bey. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tinchmisiz? Obunachilaringizga shu yondiraman deganlarni olib keldim aka. Mazza qilasiz aka mana. Pulichi. Puli ham aka yo'lida aka, xudo xolasa aka. Obunachilarimizga videoni boshidan tavsiya qilib qolamiz. Biz video rolikni boshladik akalar. Bu birinchi qorunga bo'g'oz deyapsa bularda yo ikkinchisiga ham bormi? Yok yok, aka, xudo xolasa mana keling yaqinroq olib kelib shuni. U qarang, yaqinli. Hali 2 yoshlik o'tdi, hali yana hali 2-chi yonidagilarni chiqargan yo'q aka. 2 yosh bo'libdi endi. 2 yosh endi 2 yosh oldi aka. Bularni ham bitta o'lchab ber aka. 2 yoshda hali bir xilgilar. Bo'l, to'xtang mana metrda. Bitta nima qilaylik. Jonivorlarini qarang. Jonivorlar yana qo'ydi, xijolat qilaman deydi aka. 85 plus aka. Mana 85 plus aka. Mana uzun. Ajoyib. Haqiqatda qo'ylarimiz Bitta aylantirib olaylikda nima tronalarga. Shirzdagi. Tak, 90 plus. 90 plus, mashallah. Aka, mana hali boqqanga bittadan lay bosib bersin, mana qo'y boqish aka. 1 gram yem yemay aka, bular aka. Nima yeyapti? Silos? Yo'q aka, u dalada yurgan bu qo'ylar aka. Yo, hozir uyingizda nima beryapti? Silos, pux, nima bersa yo'q aka. Ha, ha. Bu qo'ydi qarang aka. Buni tishini oching bitta. Ko'p gapirmaylik. Ajoyib. O'ta go'zal. Birinchisiga bo'g'oz akalar. Birinchisiga bo'g'oz aka. Haqiqatda maqtashga arzigulik. 85 plus. 85 hammi? Ha, to'g'ri, 1-2 aka. 80. Mo'q qila qarang aka, to'ndi qarang aka. O'ta go'zal. Mo'ni qarang endi aka. Qani? Ye, ashinasini. Ye. Mo'ni qarang aka, oldilarini. Oh, oh, oh. Tikka narsa ekan bu ham. Qani, tishini bitta ochib qo'ying. 2 tish. Akalar, 2 tish. Birinchi qor, yelinini qarang buni. Yaqin ekan bu, nima? Sherzodbek. Uyga borib tug'adi, xudo xolasa. Uzog'i 3 kun, 4 kun aka. Nimaga desangiz, hali shana aytayotganimiz 2 yashar qo'yishi bir haftasi qolganda yelin sop qo'yadi o'zi. Ha, ha, ha. Ko'rmaysiz yelinini, usiniz. Mana qarang aka, egizaylari. Aka, u egizaymi? Keling aka, bu egizaylikdan ham buni yoshlari qiziq aka bularda. Voy, mashalloh. Qo'zi bo'lsa kerak-a. Aka, mana aka, yo'q. Yap yo. 80 plus akalar. Mana shu metrni olib kelib o'lchab qo'yamiz. Yo'q, yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Buni qarang aka, oldini. Voy, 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 mashalloh. Mana aka, qiziqqanlar uchun. Ye, ana bo'lmasa. Qo'zi ekan qo'ylarimiz akalar. So'ragan akalarimizga. O'ta go'zal. Gap so'z sig'maydi, bo'ldi. Qo'yib yuboring. Obunachilar mazza qilsin aka. 6 dona qo'y ekan birinchi partiyamizga akalar. Udaroma 6 tane ham aka. 6 tane ham haqiqatda. Aka, yomoni yo'q, xudo xolasa qo'ydi. 100% tavsiya qilaman akalar. Haqiqiy go'zallari. Nima qilasin? Buni o'tirib olingan yo'q, bo'ybasi bir xil turdi mana aka, hali. Aha. Tayidan olib kelingan yo'qning. Yo'q. Mana aka, qarang, qorinlari. O'lchadingiz-ku mana akalarimiz ham hisobda olishaveradi. Tak. Sherzod bey, bo'pti, gapi. Videoni ko'p cho'zmaylik. 6 tasiga oxirini aytaman aka. Mana o'zingiz ham agar qimmat desam aytaverasiz, hami? Xo'p. Hali u bu subas 3 million 300 mingdan Obunachilarim uchun beraman. Vodiy bo'ylab dastlabki qilib beraman xolos aka. Hop. Mana 3 million 300 mingdan olasiz aka, hammasini olganingiz aka. Ozgina. Obunachilarim uchun aka. Mayli aka, Toshkentgacha dastlabki aka. Buxoro, Samarqand telefon qilaversin. Kelishamiz. Ammo 700 beraman. Hozir mana qish kunida perevallar ham 700 beraman, xudo xolasa, mana telefon qilsa, ishqiboz bo'ldim, telefon qilsa, hali oldingi videolarda aka Buxoro bilan Samarqandga berdim. Birinchi telefon qilgan odamlarga o'ziga aka. Aha. Hali keyin foyda ham berishdi, sotishmadi. Barakasiga o'tib berasiz ustida, bo'pti. Sherzod aka, gap yo'q. Mana. Xo'p, akalar, endi ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. Ana egizaylar, ha? Egizaylar. Mashalloh, gap yo'q. Ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz. Akalar, mana endi ikkinchi partiyamizga bir dona Edilbay, bir dona Arashan, ikki dona Hisori. Kashtan. Kashtan variantlari mana akalar. Haqiqiy gumbillagan, tirsillagan variantlar. Mana qaranglar, quloq ola. Qo'ydi yaxshi ko'rgan oladi yo. Mazza qilib boqaman degan insonni qo'yadi. Ajoyib. Ajoyib. Bular hammasi to'xlimi? Hammasi to'xli. 6 oylik bo'ldi. U tashqarida yurgan nima? 2 yashar u bo'g'oz aka. U bo'g'ozi. Voy, mo'n qarang endi bu.
Terkasiga ham bitta qo'llaysiz qo'yib ko'ringda. Ajoyib, bu ajoyib. Quloqlarni qaranglar, ahamiyat berasizlar. Oldilarni qarang. Qani tishini ochib beringchi bitta. Qo'zi ekan. Qo'zi. Mashalloh. O'ta tanaq. O'ta tanaq, o'ta lobari. Hali qo'y qilaman deb o'xtar ekanlar, aka. Maza qilsan, aka. Bular qaranglar, bular ham mana narigisi nima ekan-a? Arashan ekan-a? Bu arashan. Buni Sedilboy. Buni Sedilboy. Quloqlarni qarang. Sedilboy arashanlarni ham haqiqat go'zallari, akalar, mana qaranglar, svetini. Porlab turibdi. Mana bu tomondan ham topyapman, ustidan ham, aka. Voh, bir parda. Voh, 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 voh. Metrda 10 tardi-ku. Bular to'rovi ham qo'z, a? To'rovi ham qo'z, 6 oylik qo'zlar, aka. Boqaman deganga, aka. Yana qo'ydi xijolat. To'rtovi ham 6 oylik qo'zlar ekan, akalar. Qo'y qo'shilmagan. Mana bunisi bog'oz, a? Bu bog'oz bu. Yurishni ko'ring, voh. Voh, shunda qilaman deganda, aka. O'ta go'zal. Mashalloh. Bog'oz bu, aka. Yo'q, yana nima deb qoldi? Xo'p, mana to'roviga necha puldan berishsan obunachilarimiz? Sherzodbek? Oxirini aytib ko'raymi, aka? Yo'q. Sal yopishtirib, haqiqatga yaqinlashtirib, chiroyli qilib ayting. Olgan odam gapga o'vordim deb yuboradigan qilib. Bo'ldi, aka. 11 million berishsan, aka. 3 milliondan degani ham xijolat bo'ldi. Mazza qiladigan, aka. Aha. Mana, aka. Ishqiboziga, aka. Gap yo'q. 11 million deyapsiz. Beraman, aka. Samarqandchilik dastavkasi mana, aka. 11 million qanchadanga to'g'ri keladi? 3 milliondan ham emas, aka. 3 million 750 000 dan. 2 million 750 000 dan. Mazza qilib, hali ishqibozman, oqtargan. Buni mayli, barakasiga o'tib berasiz, Sherzodbek. Bo'ldi, aka. Nima deb o'tib beraveradi? Na, telefon qilib berasan, aka. Mana 150 000 dan, aka. O'shunda qanchaga to'g'ri keladi? 10 million. 10 million. 10 yarim million. 10 million. Qarang, aka. Sherzod. Aka, aka. Yo, ana uchi, ana u tashqarida yurgan bo'g'oz. Bo'g'ozda, aka, 3 million 200 000 beraman, aka. 3 million 200 000. Bu ikki tish, a? 2 yaşar, aka. 2 yaşar. Akalar mana. Yurishini ko'ringlar. O'sha beraymi, aka, ko'rasiz. Mana o'shinchi bitta. Ular turib turarsan joyida. To'xtab turing, baqirmang, qo'rqitmay turing, bobo. O'shinchi. Endi mana bu o'zim ham vaqt o'taman. To'xtab. Kelganmi, qara. Ajoyib. Tishinibdi. Hali. U. İkide yaşlıktas, 2 yaşar oladı bugün video aka. Gap yo. Ana, yelanan tashab qo'ygan aka. Yaqin aka-na? Ha, yaqin, xudo xolasi. Ishqibozini qo'ya aka. Nech bildingiz buni? Buni oxir 3 million 200 mingga beraman. Samarqand kechasi dastavka qilib beraveraman ishqiboz uchun aka. 3 million 200 ming akalar. İki tish, birinchisiga bo'g'oz. Xudo xolasi, o'ta go'zal narx bu. Qiziqqan ukalarimiz bo'lsa, mana shu pastdagi raqamlarga aloqalashib ko'rasizlar, lekin haqiqatda Sherzodbek bugun 10 15 ta qo'yib kelgan bo'lsa ham, lekin haqiqatda sifati zo'rlarini olib berdi Anjonli tog'amizga. Yana aytayapti, ko'pchilik bab zo'rini so'rayapti, aka. O'shaning uchun zo'rini olib kelyapmiz, aka. Gap yo'q. Yo'q, shokoladlarini olib kelavering. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizning kanalimizda yana ko'rishamiz.